Assalamu alaykum, hörmətli televizor görgüçülər. Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyasının günlük xəbərlər proqramımıza xoş gəldinizlər. Mən İftixar Abdurşid. Hörmətli görürmənlər. Tövəndə diqqətinizlər günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatı bolsun. Dünya Uyğur Qurultayının rəisi Dolqun Eysa, Qurultay fondunun müdiri Abdujil Ahmed, Qurultayının bayanatçısı və Qurultay Ayollar Komitetinin müdiri Zümrətay Erkinlərdən tərkib tapqan heyət 8 sentyabr günü Çexiya Tashqi ishlar ministerligini ziyorat qilib, Çexiyaning Tashqi ishlar ministri Yan Lipavskiy apandi bilan ko'rishib suhbat olib bordi. Çexiya bo'lsa Yevropa Ittifoqining navbatdagi raisligini o'tab kelmoqda. Shuning uchun bu qitimqi ko'rishda Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni to'sib qilish uchun Yevropa Ittifoqining bundan keyin qandaq amaliy qadamlarni besish masalasi asosiy muzokara temasi bo'ldi. Çexiyaning Tashqi ishlar ministri Yan Lipavskiy apandi 2021-yili Tashqi ishlar ministri bo'lishdan ilgari Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini Çexiya parlamentida qabul qildirish uchun boshlamchilik va turtkilik rol o'ynagan parlament a'zolarining biri bo'lib, Uyg'urlar masalasi haqida xili cho'nqur tushuncha va ma'lumotga ega. Yan Lipavskiy apandim 2021-yili 9-oyda Tashqi ishlar ministri bo'lgandan keyinmi yana Uyg'urlarga bo'lgan qo'llashini davomlashtirib kelmoqda. Bu qitim uning Xitoyning shuncha kuchli besimi va noroziligiga qaramasdan Dolqun Eysa apandim boshchiligidagi hay'atni qabul qilib, ular bilan 1 soatga yaqin ko'rish ilib berishimi uning Uyg'urlarga bo'lgan qo'llashining ro'shan ifodasi edi. Dolqun Eysa apandim Yan Lipavskiy apandim bilan ilib borgan suhbat jarayonida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining Yevropa parlamenti tarafidan rasmiy qabul qilganligini eslatib o'tish bilan birga, faqat qaror ilib qo'yishning kifoya qilmaydiganligini, Yevropa Ittifoqining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoy qarta texmi jiddiy jazo va embargo tadbirlarini yo'lga qo'yishning to'limi zarurligini ta'kidladi va navbatda Yevropa Ittifoqining raisligini o'tayotgan Chexiya hukumatining bu jihatda Yevropa Ittifoqida boshlamchilik rolini o'ynashini umid qilganligini ifoda qildi. Ondan başqa Dolqun Eysa apandim yana 12 sentyabr boshlangan BDT kishilik huquq kengashining 51-navbatlik umumiy yig'inida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qaytadan kun tartibga elib kelish uchun Chexiya hukumatining kuch chiqarishini orzu qilganligini bildirdi. Rossiya Ukrainaga tajovuz qilgandan keyin bu yil 4-oyda chaqirilgan BDTning umumiy yig'inida Rossiyaning BDT kishilik huquq kengashidagi a'zolik salohiyati bekor qilingan va Rossiyaning o'rniga Chexiya 47 davlatning tarkib topgan BDT kishilik huquq kengashining a'zoligiga qabul qilingan edi. Chexiya Tashqi ishlar ministri Yan Lipavskiy apandim Dolqun Eysa boshchiligidagi qurultay heyeti bilan ko'rishish jarayonida qilgan so'zida Chexiya hukumatining bundan keyin Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasini ham BDTda ham Yevropa Ittifoqida kun tartibga elib kelishga g'ayrat qilganligini ifoda qildi. Dolqun Eysa apandim ko'rishish jarayonida o'zining yaqinda nashr qilingan va zo'r ta'sir qo'zg'agan Xitoyning erkinlik to'zg'i nomli kitobini Yan Lipavskiy apandimga sovg'a qildi. Dünya Uyghur Qurultayı 8 sentyabr günü bayonot e'lon qilib, BDT kishilik huquq mutaxassislarining Sharq Turkistondagi kishilik huquq masalasiga jiddiy qarash kerakligi haqidagi o'rtaq bayonotini qizg'in qarshi olganligini bildirdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq alohida ishxonasi 9-oyning 7-kuni axborot e'lon qilib, BDT kishilik huquq mutaxassislarining Sharq Turkistondagi kishilik huquq masalasiga jiddiy qarash kerakligi haqidagi o'rtaq bayonotini e'lon qilgan. BDTning mustaqil kishilik huquq mutaxassislari bu bayonotida Xitoy hukumatining BDT kishilik huquq oliy komissarligi tarafidan 31 avgust e'lon qilingan dokladidagi kishilik huquq masalasini hal qilishi, dunyoning bu masalaga ko'z yummaslik kerakligini bildirgan edi. Qurultayning bayonotida qurultay raisi Dolqun Eysa apandimning o'tgan bir qancha yil mobaynida BDTning alohida tadqiqotchi mutaxassislari Xitoyning vatanimiz Sharq Turkistondagi jinoiy qilmishlarni dalillab chiqishda halqiliq rol o'ynab keldi. BDT kishilik huquq oliy komissarligi tarafidan Uyg'ur vaziyati haqida e'lon qilingan dokladda o'rin olgan jinoiy qilmishlarni ta'qib qilish va uning oldini olish vazifasi hamda har qaysi hukumatlarga va xalqaro organlarga yuklandi degan so'zlarga o'rin berildi. BDT mutaxassislari e'lon qilgan bayonotida BDT kishilik huquq oliy komissarligi tarafidan Uyg'ur vaziyati haqida 8-oyning 31-kuni e'lon qilingan bu dokladning atrofli va prinsipli bo'lganligini, chunki uningda BDT kishilik huquq alohida programmasida xizmat qilgan mas'ul xodimlar va xizmat guruhining tekshirish doklati va ko'z qarashlarining asos qilinganligini bildirgan. Ular yana mazkur dokladda Xitoyning terrorlik va asabiylikka qarshi turish qonun siyosatini suiiste'mol qilish usullariga diqqat qilishni tavsiya qilgan. Mutaxassislar yana BDT kishilik huquq oliy kengashining Xitoydagi kishilik huquq masalasi to'g'riliq alohida yig'in ichishga, yig'inda kishilar ko'ngil bo'layotgan xohlagancha tutqun qilish, majburiy g'oyib qilib o'tish, diniy erkinlik va so'z erkinligini cheklash
tiklash qatorliq masalalarni muhokama qilishga chaqirgan. Mutaxassislarning fikricha, BDT kishilik huquq oliy kengashi bir mutaxassislar guruhi qurib, Xitoydagi kishilik huquq ahvolini har yilidagidek nazorat qilib doklad berib turishni o'ylashi kerak. BDT yana alayda elchi tayinlab, BDTga a'zo davlatlar, BDT organlari va cho'ng korxonalarga haydakchilik qilish orqali Xitoyning kishilik huquq mas'uliyatini ado qilishiga turtki bo'lishni o'ylashib baqsa bo'ladi. Shveysariya axborot vositalarining xabarlariga asoslanganda, Shveysariyaning Federatsiya Tashqi ishlar ministrligi 9-oyning 7-kuni Xitoyning Berlindagi bosh elchisi Wang Shitingni chaqirtib, BDT e'lon qilgan dokladda o'tirib qo'yilgan ig'ir darajadagi kishilik huquq dafsanchiligi masalasi to'g'risida so'zlashgan. Shveysariyaning davlatlik radio televiziya kanali bo'lgan SRFning 8-sentabr e'lon qilgan Shveysariya Xitoy bosh elchisini chaqirdi nomli xabarda bayon qilishicha, Shveysariya prezidenti Ignazio Cassisining ishxonasi 7-sentabr kuni Xitoy bosh elchisini chaqirtib, uning Shveysariya Şinjandagi etnik va musulmon oz sonliqlarning haqlarining dafsanchiliklarga uchrash ahvolidan intayin qattiq andish qiladi hamda ularning manfaatini va kishilik haq-huquqlarini kapolatga ega qilishning eng unumli tadbirlarini vujudga chiqarish to'g'risida Beijing bilan tanqidiy ham qurilish xarakterlik dialog o'tkazishni xohlaydi degan. BDT kishilik huquq oliy komissari Bachelet Uyg'urlarga oid dokladni 31-avgust e'lon qilib, oradan dal bir hafta o'tganda Berin hukumatining Uyg'urlar uchrayotgan dafsanchiliklar sababli Xitoy bosh elchisini chaqirtishi matbuotlarning kuchli diqqatini tortgan. Dünya Uyghur Qurultayı Tədqiqat Mərkəzinin müdiri, elgi tonilgan pedagog Abduvali Ayıb əpəndim başçılıqidagi bir türküm pedagog ziyolilarimiz tərəfindən muhacirat yaşayotgan farzandlarimiz üçün tüzülgən yürüşlük ana til o'qishliqi nashr qilinishga başladı. Mazkur o'qishliq mərkəzi İstanbuldagi Taklimakan Uyg'ur kitobxonasi orqali tarqatiladi. O'qishliqning dastlabki qismlari nashrdan chiqdi. Oldimizgi kunlarda qolgan qismlari davomli nashr qilinadi. Abduvali Ayıb əpəndimning bildirishicha, mazkur o'qishliqning tayyorlanishiga Dünya Uyghur Qurultayining oliy maslahatchisi Uyg'ur olimi doktor Erkin Sidiq riyosatchilik qilayotgan Amerikadagi Uyg'ur tadqiqot fondi iqtisodiy jihatdan yordam bergan. Kitobni Uyg'ur ziyolilari Uyg'uriya va Ramila Sattar xonimlar loyilab, tahrirlab, rasmlarni joy-joyiga qo'yib tayyorlab chiqqan. Kitobning rasmlari Amerikada turishliq Dilnoz Qosim, Qozog'istondagi rassom Gulnoz Tursun qatorliqlar tarafidan sizib chiqilgan. Kitobning qo'lyozma nusxasini bo'lsa Abduvali Ayub apandim shaxsan qalamga olgan. Mazkur o'qishliqning tayyorlanishiga yana Amerikadagi tarixshunos doktor Nabijon Tursun apandimning konkurs taklif fikr va maslahatlarda bo'lgan. Bu munosabat bilan istansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Abduvali Ayub apandim muhojirat yashayotgan qarindoshlarimizga xitoban mundoq dedi. Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchi do'stlar. Bizning ana til yurishlik darsligimiz nashr qilindi. Bu birinchi qismi elifba. Elifbada asosan savod chiqarishga doir mazmunlar so'zildi. Mazmunlar intayin sho'x bolalarcha rasmlar bilan bezalgan. İkincisi filmning ta'mi bu İstanbuldan kiraladı bu kitap kep olamadi. Bu üçüncü kısmı. Üçüncü kısmı dünyanın kindiki. Bizning vatanimiz Yevrasiya quruqligining kindiki joylashgan bu vatanning coğrafiyasini bolalarga xos hikoyalar bilan tushuntiradigan kitap. Ondan Mangu Tashliq el bu kitap bizning vatanimizning tarixini her bir yurtqa birden mangu tash tiklash orqali Qashqardan tortib Qumulgacha, Xotandan tortib Oltoygacha bo'lgan bütün bizning shaharlarimizningki tarixini hikoyalar orqali tushuntiradigan kitap. Bu umaq tarixchaq, ko'ngillardagi umaq kitap. Bu kitapda vatanninki tarix coğrafiyasini o'rganib bo'lgan bolalar endi rasmiy Uyg'urlarning tarix sahnasiga chiqishi, qandaq davlatlarning qurganligi, qandaq muvaffaqiyatlarni qozonganligi, qandaq kashfiyotlarni yaratganligiga doir tarix darsligining boshlanishi. Shunday bo'lganda bizning darslik kitobimiz kelar yili 5-oygacha nashr qilinib bo'ldi. Hozir birinchi qismdan 6 qism nashr qilinib bo'ldi. Sizlarning bu kitobni yoqtirishinglarni, oilada, maktablarda qo'llanishinglarni umid qilaman. Rahmat sizlarga. Aziz ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga Dünya Uyghur Qurultayı Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasini sundik. Keyingi qitimliq sonimizda ko'rishaylik. Aman bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.